Assalomu alaykum do'stlar, tuzumi sizlar charchamayapsizlarmi? Ko'rib turganingizdek, bu Abdulaziz vlog kanal bo'ladi do'stlar. Bu birinchi vlogim, xudo xohlasa, mana shu endi bu kanalda vloglarimni qo'yaman. Vlogni menimcha tushunsanglar kerak, vlog o'sha hayotiy nimada, har xil qiziq joylarga boramiz sizlar bilan. Bu kanalda ko'proq shu nima desam bo'ladi, hayotiy narsalar va bemalol montajlik kam ishlatilgan, sof desak bo'ladi, ko'p montaj ishlatilmagan, mana shunaqa qiziqarli videoroliklar bo'ladi. Agar qiziqsanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar do'stlar, poddeshka qilasizlar, xudo xolisi bu yerda ham yangicha videolar chiqadi. Abdulazizdan xudo xolisi ko'rasizlar. Vlog kanaliga xush kelibsizlar do'stlar, birinchi vlogim bo'ladi. Hozir qayerga ketyapti deb o'ylashingiz mumkin. Hozir men nimaga ketyapman? Avtomata shoumi, shunga o'xshagan festival bo'yapti, Sergeli mashina bozorida. Hozir o'sha Sergeli mashina bozoriga ketyapman do'stlar. Boramiz, o'sha yerda ko'rasizlar, yana ozgina vloglardan ko'rsataman. Asosiy kanalim Abdulaziz. Boshladik. Xo'p do'stlar, hozir men yo'ldaman. Mashinada ketyapmiz, xudo xolasa tez orada deydimi? Tez orada borib qolamiz. Xo'p, do'stlar, shu vlog shunaqa qiziqarli bo'lishini xohlayman, xudo xolasa. Hozir men yo'ldan ham ko'rsataman. Qanaqa ketayotganimiz Sergeli mashina bozori. Mana do'stlar, ketyapmiz. Kim bilsa agar, Do'mbrovat yo'lidan hozir Sergeliga qarab ketyapmiz, xudo xolasa. Mana yo'llarni ko'rishingiz mumkin. Hop, tez orada boramiz. Sergeliga ham u yoqda vloglarimizni yana davom ettiramiz. Yo'ldamiz do'stlar. Так, do'stlar, mana hozir tashqari tarafdan kiryapmiz. Короче, вообще bu yoqda boshlangan, xudo xolasa, festivalimiz. Hozir ichkari kiramiz. Sergeli mashina bozorida, kim bilmasa. Yazmasın. Gidiyor galiba.
Injektor kompyuter. Ya, injektor qilingan bunga. Ha, bu demak kompyuter bitkazilgan, ha? Ha. Bo'ldi gapi. Hozir yana tashqaridan ham ko'ramiz, do'stlar. Endi keldim. Mana birinchi Jiguli'imiz, xudo xolasa. Bu Jiguli'lar ham chiqqan, qatl mashinalar bor. Bosing. Bosvar yo'q, aka. Bu restavratsiya qilingan, bu boshqadan berilgan ekan, noldan. Salonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Mana zavod sifati buyuk. Так, xudo xolasi bundan ham zo'rlarni ko'ramiz do'stlar. Kamerasi rakkasi o'tirib qoldi, o'sha telefonda sinsa qolmiz. Xudo xolasi kameramiz ko'rsa, kameradan ko'rsam sizga. Так, Tandizmi? Ha. Buni qachon bir arzon qilamiz, o'g'il? Kelsin sheriklar endi. Sheriklaringizmi? Motor almashganmi buni yo? Almashganmi? Nima qilingan? Ikki og'iz tushuntirib bersangiz, yo demasangiz, intervyu uchun sizga. Hoz keladi, yo'l etib. Aqlingizmi? Bo'ldi, mana agar kesalli intervyu qilib boramiz.